Nonni uzvolaverasizmi? Man tug'ib kelay, tug'adigan kunim bugun ekan shekilli. Choyim bo'lib qoldimi? Kelyapman, kelyapman. Mana choy. Rahmat, muncha qolib ketdingiz. Ha, qaynamadida. Ha? Achchiq, achchiq damlagan. Boshqa damlab kelaymi? Yo'q, tarvuz yegim keladi endi. Shahlo, qishni kunda tarvuzni qayerdan topaman? Man qayerdan bilaman, bolangiz so'rayapti. Olib kelaman, bir yo'la hamma narsani aytib ol, olib kelaman birdan. Uy ham kerak, uy. Ey? Manga emas, bolangiz so'rayapti. Bo'ldi, zo'r ekan, o'zim yes qilaman hammasini, tushundingmi? Rostdan hammasini olib beraman. Ha, bolamiz uchun bu narsa qilaman. Voy, tepdi. Ana, ana. Ay, ay, og'ridi, Ha, ha, tur, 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 tur. Hazillashdi. Tantiraqlamay o'l, o'tirishini qaranglar. Yaxshiyam birinchi bolang ekan. Man 12-bolami o'tin choptirib tuqqanman. O'tirishini qaranglar. Bunga ham hayronsan. Erkak bo'lmay o'l. Hezalak.